Assalomu alaykum. Fasadniy plitka ishqibozlari, mana fasadniy plitkalarimizni qoliplari Surxondaryo viloyati Denov shahriga chiqib ketyapti. Mana ko'rib o'tsalaring bo'ladi, har xil turlardagilari bor. Mana 3D ko'rinishdagisi, mana lazer ko'rinishdagisi, mana so'killarimiz, ikki xil so'kil. 24 kvadrat qolib berdik. Bu yerda ishni o'rganishdi bolalar, o'rganib ketishdi. Mana qoliplar ham tayyor bo'ldi, orqasidan chiqarib yuboryapmiz. Qoliplar tayyor bo'ldi. Bu devor tanlamas plitkalarimizni qoliplariga zakazlar qabul qilaveramiz, kelib yotib o'rganib ketishlari mumkin. Bizning manzil Farg'ona viloyati Bag'dod tumani. Qoliplarimiz ham sifatlisidan, yaxshisidan bo'ladi mana. Juda chiroyli. Choklari bir-biriga yaxshi yopishadi, choklari ham. Plitkalar, choklari yaxshi yopishadi. Plitkalarni ham O'zbekiston bo'yicha kelishgan narxlarda dostavka qilib beraveramiz. Har xil turdagi plitkalarimiz ham bor. Pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar.